Salam kanalımızın hormatli tomoshabinlari. Bu galgi roligimizda ko'pchiligimiz uchun qadrdon bo'lgan va bolaligimizni yodga soluvchi multfilmlarni birgalikda eslab o'tamiz. Marhamat, rolikni tomosha qiling va unga like orqali baho berishni ham unutmang. Kemalar yelar edi, şah saltan kelar edi. Zambaraklar gumburlar, qo'ng'iroqlar ham yangrar. Kinas çar qirg'oqqa, shohni kutib olmoqqa. Qo'quvchi oshpaz qizni, shum kampir yalmog'izni. Hamma saroyga yurar, qopqada mardlar turar. 33 ta pahlavon, hangu mang bo'ldi saltan. Bar yosh Bar ko'rkam, norg'ul azamat o'qtam, bar terilgan raso, boshliq Chernomor bobo. Hovliga o'tar barcha, u yerda baland archa, olmaxon kuylar yangroq, ham chaqar oltin yong'oq. Chaqib zumrat oladi, qutichaga soladi. To'lib ketibdi har yoq, oltin pochoq, zar yong'oq. Kech kirdi, to'y qizidi. Shirakay shoh Mızgıdı. Men şu toyda barıdım. Boza içtim, bal yedim. Sal kollandım oylabım. Şu yerde adak yapım. Matilda, benim cati dostum. Ne madep yozganım eşkine. Buğum, ders tayarlı deyip zorla gelin, zorla gelin. Ders tayarlı şunca canım getirip ki, katlı bozam, albatta dengiz karakçısı bulamam. Ne gelirse karakçılar da ama korkadı. Ular esa ko'ngliga kelgan ishlarni qilishlari mumkin. Qiziq. Matilda, sen-chi? Qarashlarda qo'rqasanmi? Ya, sharmandalik-ku. Faqat yuraksizlargina qaroqchilarda qo'rqishi mumkin. Ha, zudlik bilan men g'aroyib bir voqeani hikoya qilib bermasam, bo'lmaydiganga o'xshaydi. Qoyoni yo'q, mavli mumonda. Boshqaraman kemani yakka. Topqur chaqqon uyda biromman. Bular bari dalda yurakda. Yo'qsa katta nahang qornida qolib ketgan bo'lardi mutlaq. Iltifotu jahchiliklarim bo'lib qolgay siz uchun saboq. Qadim-qadim zamonda juda uzoq tomonda quyoshdek chirog'on qasrda bir yosh shahzoda yashardi. Gerçi onun cemiki xohish istekleri birikim kust bacarılsa ham, o juda tantiq, inciq ve cahil bola edi. Günlerden bir gün qahraton kış akşamıda kasırgi bir tilanch kempir kelibdi. Shahzodaga atirgul berib, evaziga qasrda bir kecha tunash uchun izin so'rabdi. Shahzoda kempirni masxara qilibdi. Sovg'asini ham pisand qilmay, sho'rlikni haydab yuboribdi. Shunda dili vayron bo'lgan kempir bolaga Odamni sirtiga qarab baho berma, chunki haqiqiy go'zallik kishining qalbida bo'ladi debdi-yu, shu zumda dilbar bir qizga aylanibdi. Axir u sehrgar edi-da. Buni ko'rgan shahzoda undan kechirim so'rashga tushibdi. Lekin afsuski, endi kech bo'lgandi. Sehrgar uni jirkanch bir maxluqqa aylantirib, qasrini barcha xizmatkorlari bilan sehrlab qo'yibdi. Menga qara tutchi. Biron yoqqa boraylik. Qayoqqa? Nima uchun? Biron yoqqa. Uzoq-uzoqlarga. Bilasanmi? Aytishlaricha, dalani narigi yog'ida, yam yashil o'tloqning etagida, ko'm-ko'k o'rmon ortida bitta tepalik bormish. O'sha tepalikka judayam chiqqim kelyapti. Vay ne kadar çiroyli bulutlar ha. Miau miau. Hazır şarırlab yomg'ir quyuvarsa, qayoqqa bekinishingni bilmay qolasan. Nimaga sen nuqul yomonlikni kutasan, Tutsi? Atrofni go'zalligini nahot ko'rmayapsan. Atrofni go'zalligini qaragin. Yaxshilab qaragin, Tutsi, ne kadar çiroyli ya. Nazarimda hozir Hozir uchib ketaman.
Bu masa bir müşrik hakkında gapirib beraman, eşitdinglar. Müşrik qanday qilib o'ziga uy topdi. Soqqa bosh müşrik nozik tab edi. Har qanday uy ham uning didiga yoqavermasdi. Men yashaydigan uy mundoq bo'lish kerak, mundoq bo'lish kerak derdi u. Xullas, uning ko'ngli hech joyga tushmasdi. U yo'lida baland imoratlar, kichik uylarni, chiroyli qasrlarni, faqirona klublarini, yas tomli, cho'q tomli imoratlarni ko'ribdi. U yana daryoda suzib borayotgan alomat uyni ko'rib hayron qopdi. Bu uyni kema der ekanlar, lekin u hamon o'zi orzu qilgan uyni topa olmabdi. To'g'ri, uning ko'ziga issiq ko'ringan uylar ham uchrabdi, ayniqsa bir kampirning uyi unga yoqib qopdi. Atrofi bog', derazalarga to'r xoshali pardalar osilgan, hamma yerga yumshoq yostiqchalar qo'yilgan, likopchalarga mazali ovqatlar solingan. Uy bekasi muloyim gapirar va hamma jonivorlarni erkalar ekan. Bizning mushuk bu yerda vaqtini juda ko'ngilli o'tkazibdi. Quvnoq daydi parxotining kema jurnali. 6-dekabr. Yerning janubiy yarim sharida yoz. Biz dengizning muzlardan xoli bo'lgan joylardan suzib, Snifindroldagi ilmiy meteostansiyaning taniqli olimi professor Laikitoga o'ta maxfiy ma'lumotlar olib ketyapmiz. Vazifamiz maxfiy bo'lganligi sababli biz matroslarimizni itlar portida qoldirdik. Kema jurnali. 21-iyun. Kemamiz katta tezlikda noma'lum tomonga suzib ketmoqda. Mana 3 soatdirki kapitan shturval yonida. Uning bu g'alati xatti-harakatidan hammamiz taajjubdamiz. Bu dahshatli sarguzashtdan hammamiz sog'-omon chiqdik. O'sha mashhum haykalchadan esa butunlay qutuldik. Ishqilib, qutulganimiz rost bo'lsin-da. Albatta, albatta xohlamagansan. Hech kim hech qachon bunaqa baxtsizlik sodir bo'lishini xohlamaydi. Lekin qirol o'ldi. Holbuki sen bo'lmaganingda o'lmagan bo'lardi. Hali oying nima derkin bunga? Endi nima qilaman? Sen bosh olib ket bu yerdan. Butunlay hech qachon qorayni ko'rsatma bu yoqlarda. Ko'rdinglarmi? Aybini bo'yniga oldi. Hosil shu. Yo'q, bu tasodif edi. Sen bo'lmaganingda bu fasa o'lmasdi. U sen tufayli halok bo'ldi. Yorat etasanmi buni? Yo'q, demak sen aybdorsan. Yo'q, men qotil emasman. Simba, seni bu safar ham omading yurishmadi, ammo endi seni qutqaradigan dadajoning yo'q. Kimligini esa hamma bilib ham oldi. Negadir menga tanish ko'rinyapti bu holat. Qayerda ko'rgan edim, a? Esimga tushdi. Otang Mufasa aynan shunday ahvolga tushgan edi o'limi oldidan. Men senga bir sirni aytib qo'yay, jigar. Otayni men o'ldirganman. O'tgan chog'da dengiz bo'yida chol va kampir umr surgandi. Yertolada eski uyida 33 yil birga turgandi. Chol to'r solib ovlar kam baliq. Kampir esa yigirar urchiq. Chol dengizga to'r solsa bir gal, baqa yaproq ilindi yolg'iz. To'r solganda chol ikkinchi gal ilindi-ku dengiz o'lani. To'r solganda chol uchinchi gal to'rga tushdi bir kichik baliq. Jon baliq emas, naq oltin baliq. Oltin baliq xuddi odamday tilga kirib yolvorib qoldi. Men shulay chana deb umrimni eng gullagan paytini shoxda o'tirib o'tkazaman shekilli. Eh, qani endi yirtqich bir hayvonga aylanib qolsang-da hamma sendan qo'rqsa. Nega endi? Ilgari mushukcha edim. Voronejda Lizikov ko'chasida turardim. Bo'lishi mumkin. Lekin sen hozir oddiy ezma bir begemotsan. Nima? Voy, bir umr begemot bo'lish orzu qilardim. Bu qiyofa o'zgartiruvchi kreativ. Men mijozman. Jondim, Voronejga ketaman. Shunaqa degan. Qarrr.
radyosu kim aldın? Yaşı kız, beni tanımayapsız mı? Ahir ben uşa bigibotman ku. Hoş, Afrikamızda nima yangiliklar bor? Yer şarının en janubiy chekkasida qor bilan burkangan poyonsiz o'lka yastanib yotibdi. Bu uzundan uzun tunlar, shiddatli bo'ronlar va go'zallikda qiyosi yo'q g'aroyib yog'dular saltanati Antarktida. Bizning filmimiz Adel urug'idan bo'lgan pingvin bolasi Lolo haqida. Biz Loloning vatani, uning bolaligi, ko'rgan kechirganlari haqida hikoya qilamiz. Adel urug'idan bo'lgan pingvinlar butun qish olis shimoliy dengizda yashadilar. Lekin Antarktidada bahor boshlanishi bilan ular o'z uylariga qaytadilar. Bu qadrdon yurtga birinchi bo'lib pingvin dadalar qaytadilar. Bu yerda ular eng quradilar, tuxum bosayotadilar, so'ng tuxumdan chiqqan pingvinchalarni parvarish qiladilar. Kichkintoy isqlar bu eshitadi. Ha, bu sizmisiz, janob hokim? Nima xizmatlari bor? Nima? Kichkintoy Emil haykaltarosh va keng rek marosimini boshqaradi? Katta xato qilayotganga o'xshaysiz, janob hokim. Nima? Madaniyat sohasidagi rejalaringiz to'g'risida so'rov o'tkazishim kerak. Alo, janob hokim, eshityapsizmi? Iloj qancha go'shakni qo'yib qo'yibdi. Kolombo, qarayash paytgacha bunaqa ishga duch kelmagandim, sirayam. Bunaqa ishni hali olib bormagandim, Kolombo. Hatto jinoyat izidan ham asar yo'q. Bunaqangi ishlar obro'ni tushirib qo'yadi. Mana yetib ham keldik. So'rg'i chaqqa. Yangi san'atni yangi qurboni-ku. Bechoragina, qo'y yig'lama. Meni ham yap-yangi velosipedimni dab-dala qilishdi, lekin men yig'lamadim. Buni gapiga quloq solmang, xonim. Bir shisha sut dardida hammaga shunaqa deydi. Meni mijozlarimni yo'lda urmak ro'nar. Qo'lga tushding-ku, tirlancha papon. Endi qochib qutulib bo'psizlar, shalpon quloqlar. Ularni keyingi tepalikda qo'lga olaman. Hoy shirintoy bolalar, qo'shiling davramizga. Ertaklarning sururli sirin ochamiz sizga. O'zlarimizni chin do'st tutaylik hayvonlarga, chunki cho'pchakda ular ishonar insonlarga. Hoy shirintoy bolalar, qo'shiling davramizga. Ertaklarning sururli sirin ochamiz sizga. Akuka Grim ertaklari. Quyon bilan tipratikon. Bugun yakshanba. Qishlog'imiz aholisi bolalar bilan cherkovga boradigan. Bolalar cherkovga borib ibodat qilishganidan so'ng ertakchi dehqon bobo atrofiga to'planishadi. Dehqon bobo ularga ajoyib va g'aroyib ertaklar aytib beradi. Bobo shunaqa ko'p ertaklar biladiki, ast qo'yaverasiz. Shuning uchun ham bolalarni ibodat tugaganidan keyin kutib o'tiradi. Dehqon boboning ertaklarini siz ham eshitib ko'ring. Uzr, ataydan qilganim yo'q. Uzr, ahmalikka atdi. Meni kechirasiz. Bu nimasi, fulik? Nima? Bumi? Bu avtobosh. Ishimizni ancha yengillashtiradi. Mana bir ko'ring, bittalab terish hojati yo'q. Bunga hozir vaqtimiz yo'q. Doim shunaqa, hech qachon hech narsaga vaqtimiz bo'lmaydi, chunki butun yoz terim bilan bandmiz. Bu ixtiroim ish jarayonini tezlashtiradi. Uf, yana ixtiromi? Ha, bittasi shaxsan siz uchun. Bo'lajak qirollikcha o'z yerlarini ko'nglitsagan paytda ko'zdan kechirish imkoniyatiga ega bo'lish kerak. Nima? Oddiy yaproq bilan shudringni olamiz va qarabsizki, teleskop ham tayyor. Mana. Sen juda aqllisan. Malikam, bugun juda go'zalsiz. Ochig'i buni teleskopsiz ham ko'rsa bo'ladi. Salom, kichik malika. To'g'ri deyaver. Men unutibsan. Rahmat, o'zingga olib qola qol. Men boshqasini yasab olaman. Menga qutiroqlaring yoqadi. Rostdanmi? Qo'y sen-chi. Ochig'i ulardan o'zimni ham ko'nglim to'lmaydi. Bunisidan ko'ngling to'q bo'lsa. Xayriyat, bittasi yaroqli bo'pti. O'zi ham juda noshitmanda.